Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan. Arabik uz sizga nahv fanidan yangi darslikni taqdim etadi. Ad-Durusun Nahviyya kitobidan arab tili grammatikasini o'rganamiz. 2-chi dars so'zlarning qismlari. Bismillahirrohmanirrohim. 2-chi dars anva'ul kalimati. So'zlarning qismlari. Birinchi darsdan bizga ma'lum bo'ldiki, arab alifbosidagi harflardan so'zlar tuzar ekanmiz. Ana shu so'zlar necha qismga bo'linadi deb savol berilsa, siz aytasizki, va tanqasimu ila salasati anva'in. 3 qismga bo'linadi deysiz. Birinchisi naw'in yuqalu lahu. Birinchisi fe'l deb aytiladi. Masalan, mislu kataba yozdi, va yaktubu yozadi yoki yozyapti, va kutub yozgin. Ikkinchi qismi nima deyilsa, siz aytasiz, va naw'in yuqalu lahu ismun. Ikkinchi qismi ism deb aytiladi. Masalan, mislu Muhammadin Muhammad va usurin va chumchuq va tufahatin olma. Va degan o'zimizda va bor-ku, Anvar va Ahmad keldi dedagi. Ge va. 3-chi qismi nima deyilsa, siz aytasiz, naw'in va naw'in yuqalu lahu harfun. 3-chi qismi harf deb aytiladi deysiz. Mislu hal, masalan hal, min qo'shimchasi va fi da va lam bu o'tgan zamon fe'lini inkor qiluvchi harf. لا تخرج جميع الكلمات التي تتركب من الحروف الهجائية عن ثلاثة أنواع. أنا عند أي تبتلر كي ألف با دين ألف با حرف لردن تزلين برج سوزلر وش قسم دن چقميد يعني عربلر اشتددين سوزلر وش قسم بولد تورتنسي يوق دي مغجلر نوعين يسمى فعلا برنس من فعل دي أيتلد ونوعين يسمى اسما اكينس اسم دي nomlanadi aytiladi va naw'an yusamma harfan 3-chi harf deb aytiladi. Fal fi'lu mana mislu fil masalan kataba yozdi va yaktubu yozadi yoki yozyapti va kutub yozgin. Va dahraja yumalatdi va yudahrij yumalatyapti yoki yumalatadi va dahrij yumalat. Va intalaqa va intalaqa ketdi degani va yantaliqu ketyapti yoki ketadi va intaliq ketgin. Va istakhraja chiqishini so'radi va yastakhriju chiqishini so'rayapti yoki so' so'raydi va istakhrij chiqishini so'ra. Va g'oyri zalika min al-alfaz allati tadullu ala husul shay'in va zamanihi. Va bundan boshqa bir narsani xolish hosil bo'lishligiga va uning zamoniga dalolat qilgan so'zlar ham deyaptilar. Ya'ni yuqorida o'tdi kataba yozdi. To'g'rimi? Ala husul shay'in bir narsani hosil bo'lishligi. Nima hosil bo'lyapti? Yozishlik ish harakat. Va zamanihi va zamoniga dalolat qilish kerak. Nimaga dalolat qilyapti? Zamonga. Qaysi zamonga? O'tgan zamonda. Demak, bu fe'l. Wal ismu ism misl Muhammadin Muhammad va usfurin va chumchuq va tufahatin va olma va ardin va yer va sama'in va osmon va shamsin quyosh va qamarin oy. Va g'ayri zalika min al-alfaz allati nunadi biha al-ashxosa aw nusammi biha al-ashya'a. Va bundan boshqa biz u bilan shaxslarni chaqiradigan va u bilan narsalarni nomlaydigan, au degani yoki degani, yoki narsalarni nomlaydigan so'zlar ham kiradi demoqchilar. Fa min zalika asma'un nas. Shuningdek mana insonlarning ismi ham ism turiga kirar ekan, ism qismiga kirar ekan. Va asma'ul jibali, tog'larning ismlari ham, wal anhari, va daryolarning, wal biladi, va shaharlarning ismlari ham arablardagi, ya'ni so'zlarning qismlaridagi ism qismi bor-ku, ana shunga kiradi demoqchilar. Va kullu ma yadullu ala hayvanin aw nabatin aw jamadin. Va har bir hayvonot olamiga yoki o'simliklarga yoki jonsiz narsalarga dalolat qiladigan lafzlar ham ismlardir demoqchilar. Hayvon hayvonot olamiga kirsa, ya'ni sher, qoplon, yo'lbars, bular hammasi ismga kiradi. Aw nabatin o'simliklar ham, gullar, masalan, shunga o'xshagan o'simliklar ham ism turiga kiradi va au jamadin. Jonsiz, qalam, ruchka, popka, stol, stul, barchasi ism turiga kirib ketadi. Val harfu mislu hal va fi. Masalan, hal mi qo'shimchasi va fi da va lam o'tgan zamonni inkor qiluvchi harf va min mindan degan va ila ga degan va summa so'ngra degan. Va g'oyri zalika min al-alfaz allati la yazharu ma'naha illa ma'a g'oyriha. Va bundan boshqa, ya'ni boshqasi bilan birga bo'lgandagina ma'noni ko'rsatib ifodalab bergan so'zlar ham. Ya'ni harf o'zi yolg'iz turganda
ma'no bermaydi. Balki boshqa bir so'zga qo'shilib kelgandagina ma'no bersa, ana shu harf demoqchilar. Biz tamrirun bu mashq, mashq keltirishdan oldim o'zimiz bir misolni keltirdik. Ana xorajtu minal bayti ila suqi, men uydan bozorga chiqdim degani. Ana endi soddaroq qilib tushuntirishga harakat qilamiz. Arablar ishlatadigan so'zlar uch qismga bo'linadi: ism, fe'l, harf. Ismmi, ta'rifi nima deyilsa, siz aytasizki, ism o'zidan, ya'ni yolg'iz turganda ma'no anglatadi, lekin zamonga dalolat qilmaydi. Masalan, ana, men o'zidan ma'no anglatyapti. Ana esa siz tushunasiz, men. To'g'rimi? Lekin nima qilmayapti? Zamonga dalolat qilmayapti. Dalolat zamonga dalolat qilmasa, demak bu ism bo'ladi. Demak, ism o'zidan ma'no anglatadi, lekin zamonga dalolat qilmaydi. Xorajtu, chiqdim degani. Fe'l nima deyilsa, siz aytasizki, ham o'zidan ma'no anglatadi, ham zamonga dalolat qiladi. Xorajtu, chiqdim desa, o'zidan ma'no anglatyapti, ya'ni siz tushunyapsiz. Qachon chiqqan endi? O'tgan zamonda. Zamonga dalolat qilyaptimi? Demak, u fe'l bo'ladi. Harf nima deyilsa, siz aytasizki, o'zi yolg'iz turgan paytda ma'no bermaydi, balki boshqa bir so'zga qo'shilib kelgandagina ma'no beradigan so'zni harf deyiladi deysiz. Masalan, men dan degani. Yolg'iz turibdi mana. Tushunmayapsiz. Ana xorajda men chiqdim dan desam tushunmaysiz. Ana endi albayti degan so'zni yoniga olib kelsam, men chiqdim uydan desam ana shunda tushunasiz. Tushunarli, harf yolg'iz turganda ma'no bermaydi. Ya'ni min degan harf kelyapti-da, aytyaptiki, men chiqdim dan. Tushunmayapti, meni eshitayotgan odam tushunmayapti. Albayti, meni oldimga kelgin, menga qo'shilgin, men sen bilan birga qo'shilayda, keyin ma'no beray, deyapti. Go'yoki. Shunda men chiqdim uydan. Bu min harfga kiradi. Nega? O'zi yolg'iz turganda ma'no bermayapti. Albaytini chaqirib, birga qo'shilgandagina ma'no beryapti. Ila ga degani. Mana. Harf nima deyilsa, siz nima deysiz? Nima deysiz? O'zi yolg'iz turganda ma'no bermaydi. Ila ga. Tushunmaysiz. Men chiqdim uydan ga desam. Qolgan ta'rif nima edi? Boshqa so'zga qo'shilgandagina ma'no beradi. Ana endi ila suqi bozorga deb qo'shib qo'ysam, shunda ma'no beradi. Harf ga kirar ekan. As-suqi bozor degani. O'zidan ma'no anglatadi, lekin zamonga dalolat qilmaydi. Bu nima edi? Ism edi albatta. Tamrirun mashq. Mal lazi yatarakkabu min al-huruf al-hijaiyyati. Savol beryaptilar. Arab alifbosidan tuzilgan narsa nima? Albatta so'z. To'g'rimi? Arab alifbosi harflaridan biz so'zlar tuzar edik. Fi kam naw'in tanhasirul kalimatu? Ani endi kalimalar, so'zlar necha qismga chegaralanadi, ya'ni necha qismga bo'linadi demoqchilar. Mal lazi yadullu alayhi al-fi'lu? Fe'l dalolat qilgan narsa nima? Uzgur ashrata ashrata af'alin. 10 ta fe'lni zikr qil. Ya'ni misol qilib yozishimiz kerak. Kataba, doraba, urdi, kasara, sindirdi, fataha, ochdi, hafizo, yodladi deb. Yoki yahfazu, yodlayapti. Uzkur, 5-chi uzkur, xamsata asma'in min asma'in nasi va mislaha min asma'il ajnasil hayvani val nabati val jamali. Ya'ni endi insonlarning ismidan va shunga o'xshash hayvonlarning va o'simlik, nabototlarning va jonsiz narsalarning ismidan 5-tasini keltirgin deyaptilar. Ya'ni insonlarning ismini keltiramiz va shunga o'xshash hayvonlarni, masalan, sher, qoplon, annabati, o'simliklar, gul, atirgul, ol jamali, ruchka, qalam, shularni keltiramiz. Bularning hammasi ism turiga kirib ketadi, chunki o'zidan ma'no anglatadi, masalan, ruchka desam, lekin zamonga dalolat qilmaydi. عين الافعال والاسماء والحروف من هذه الكلمات. Ushbu so'zlardagi harflarni, ismlarni va fe'llarni tayinlab ber. Belgilab ber, topib ber demoqchilar. Qaysi biri fe'l, qaysi biri ism, qaysi biri harf? Bizga shuni aytib bering demoqchilar. Qalamun masalan qalam. O'zidan ma'no anglatyapti, lekin zamonga dalolat qilmayapti. Bu ism. Yana bir narsani aytib qo'yay, qoidani men tushunishim qiyin bo'ldi deganlarga bir sirni aytib qo'yaman. Ism, harf va fe'ldan ajraladigan joyi bor, u tanvin kiradi. Ismga un, in, an bor-ku, ana shu narsa kirsa, demak u ism bo'ladi. Qaysi bir so'zni o'qisangiz, an, in, uni bo'lsa, u demak ismga kiradi. Qolamun, mana tanvini bor, ism. Demak, tushunarli. Yana bitta siri bor. Al, masalan, ismga aliflom kiradi, mana bunday holatda. Al qolamu bo'lib. Lekin
menga al min bo'lib kirmaydi yoki al kataba bo'lib kirmaydi, ismga kiradi. Demak, biz ismni qanday ajratib olamiz? Tanvini yoki alif lomi bo'lsa, demak, u ism bo'ladi. Tushuntira oldimi? Min dan degani yolg'iz turganda ma'no bermayapti. Demak, bu harfga kiradi. Kataba yozdi. Nima bo'ldi? Yozishlik ish harakati hosil bo'ldi va qachon yozdi? O'tgan zamonda. Demak, bu fe'l bo'ladi. Va varaqun, varaqun, qog'oz. Tanvini bor. Qoidani tushunmaganlarga ism deyamiz. Yoki al varaqu alif lom kirsa ism bo'ladi. Varaqun qog'oz o'zining ma'nosini anglatyapti, zamonga dalolat qilmayapti. Yutaliyu o'qiydi degani. Zamonga dalolat qilyapti, shundoq. Bilyapmiz. Mahmudun Mahmud ism fi da degani. Yolg'iz turganini tushunmaymiz. Fil bayti yoki fi suqi uyda. Bozorga, bozorda desam nima bo'ladi? O'shanda tushunasiz. Ya'ni boshqa bir so'zni yoniga qo'shsam, shunda tushunasiz. Yolg'iz turganda tushunmaysiz. Shunda bu harfga kiradi. Yata'allamu ta'lim oladi. Bu fe'l. O'tgan, hozirgi kelajak zamoni, hozir ta'lim olyapti yoki oladi. Farosun ot degani. O'zining ma'nosini anglatyapti. Demak, bu ism, lekin zamonga dalolat qilmayapti. Ihfoz yodlagin. Bir narsani hosil bo'lishiga dalolat qilyapti, ya'ni yodlashlik ish harakati. Demak, bu fe'l. Hamamun kabutar degani. Bu ism ilaga. Tushunmaysiz. Yolg'iz turibdi. Bu nima? Fe'lmi, ismmi? Harf. Hadoro hozir bo'ldi, summa so'ngra. Vardatun bu gul degani. Keyingisi ayin. Ayin bo'ladi. Tanvin bo'lib qoldi. Ayin ma yazharu laka min al-af'ali wal-asma'i wal-hurufi fi hazihi al-ibara. Ushbu iboradagi, ya'ni ushbu gapdagi fe'llardan, ismlardan va harflardan senga ko'ringanini belgila, tayinla. Ya'ni mana bu gapni o'qigan va tarjima qilganda ichidan qaysi bir ism, qaysi bir fe'l, qaysi bir harf shuni ajratib bizaga bergan demoqchilar. An-Nilu nahrun yanbu'u min awasiti ifriqiyyati. Ana endi Nil, Nil Afrikaning o'rtasidan boshlanadigan daryodir. An-Nilu ism. Alif lom kiryapti. To'g'rimi? Qoidani tushunmadim deganlarga alif lom kirdi. Demak, bu ism. Nahrun tanvin kirdi. Bu ism. Yanbu'u mana boshlanadi. Qachon boshlanadi? Zamonga dalolat qilyapti. Min dan degani. O'zi yolg'iz turganda ma'no bermayapti. Demak, bu harf. Avasita o'rtalari. Ma'no beryapti, zamonga dalolat qilmayapti. Demak, bu ism. Ifriqiyat Afrika. Shaharlarning nomlari nimaga kirar edi? Ismga kirar edi, to'g'rimi? Va yasubu fil bahri al-malihi va shur dengizga borib qo'shiladi. Va degan harf. Yasubu. Qo'shiladi. Zamonga dalolat qilyapti. Fi da. Tushunmayapsiz? Fil bahri. Daryoga, daryo ichiga desam ana shunda tushunyapsiz. Al-bahri daryo degani. Alif lom kiryapti. So'z. Shubhalanmasdan so'zni ism deyaverasiz. Al-malihi. Shur. Alif lom kiryapti. Va ma'noga dalolat qilyapti, lekin zamonga dalolat qilmayapti. To'g'rimi? Va yamurru bi biladi Misr. Misr shahridan o'tadi. Bi degani bilan degani. Va o'tadi bilan desam tushunmaysiz. Demak, bi harf degani. Biladi shahar. Misr shahar. Bu ham. Bu shahar nomi biladin shahar, mamlakat degani. Fa yufidu ala ardiha al-khisba wa an-namaa. Bo'ladi. Va Misrning yerlariga hosildorlik, unumdorlikni mo'l ko'l qilib beradi. Va yuk sibu ahliha as-sa'adata wal hanaa va uning ahliga baxt va saodatni va xursandchilikni keltirib beradi deyaptilar. Ani endi bu yog'ini o'zimiz qilishga harakat qilamiz. Vallohu a'lamu bis-savob.